Assalomu alaykum. Hammalaringa salom. Mana biz Quvani qaytib et. Telmin mahallasiga keldik bir xonadonga. Bu xonadonni mana ko'rayotganlaringdek mashinalarni buzishib, nima tomondan kelib buzilgan ekan. Saldarlar deyaptimi? Kim kelgan saldarlar? Saldarlar o'sha haligi ham ta'minlanganlarga nima qilib beramiz shu rayon hokimlarida hokimiyat tomonidan kelishib buzishib. Bunga buzishganiga ham bir pashta birinchi bo'lib qoldimi? Bahorda buzishgan ekan mana. Bular hammasi vayrona, hayrona bo'lyapti mana. Mana orqamda ko'ryapsizlar, keyin oldiga ham olib ko'rsatamiz. Bu o'zi turmushidan xo'jayinlari o'tib ketgan ekan. O'zi yolg'iz ayol, qo'lida yosh bolalari, nevaralari bor. Farzandlari ham o'tib ketgan. O'sha nimadan? O'sha o'g'il qizi ham o'tib ketgan ekan. O'sha o'g'il qizlardan o'sha nevaralar qolgan ekan. Mana shu ana kichkina go'day bolalar. Mana ko'ryapsizlar, mana shu go'daylar mana. Ayol o'zi hozir paxta degan paxtaga ketib hozir kelyapti, keyin hozir keladi. O'zi ham bir gapirib beradi. Protokolga hammasi jamshidanlar yozilish kerak. Mana o'tirgan shoiru, ana Quvonni Zokirxonu, G'ayratxonu, bu ona hammasini yaxshi bilaman bularni. Voy voy. Quva rayoni bo'lib sharmanda bo'layapman deb aytinglar odamlarga. G'odda yurasan hamman, g'odda ishlar, hammang birinchi o'rindasan. Assalomu alaykum. Mana xonadonni egasi ham keldilar. Mana xudo xolasa o'zi nima bo'lganlarini o'zi bir boshdan aytib beradi. Aytavering opa. Shetda omborxonam bor edi, katta bolaxonasi bilan, o'txonasi bilan. Shularni buzishib ketdi kelib. Hasan noinsof, menga do'st bo'lsang, yerni buzishdan oldin nima qilasan san qo'lingdan kelmasa yerni buzib. A uni buzishdan oldin kallang bilan o'tirib, yerga buzgandan foydami u noinsoflarga shuncha pul berdik, 30 milliard, 50 milliard pulimni olding. A nima qilasan u pulni? San nima? Katta xolangi pulimi bu, minfindi puli. Ha qo'lingdan kelmasa nima qilasan uni tippa tuzuk turgan odamni? Odamku, san o'zingdan xulosa qil, san uyiniga birov buzsa. Noinsof hamman, kim sizlarga aytdi? Men sizlarga qaysinga topshiriq berdim buzgin deb? Birontanga topshiriq bergan yo'qman. Buz uyni, o'qil uyni, balo qil. Men sizlarga aytganman, odamni rozi qilib janob Zokirov degan mo'lim vazirim bilan birga o'tirib, loyiha qilib, bosh vazirga hisobot qilib, keyin qilinglar deb berganman. Qo'lingizda ko'rsatdim o'sha yerlarni, sekin yurib ko'rsatdim. Mana shu yerlarda. Qilib beramiz, yangilaymiz deyishdi. Mana oradan 5-6 oy o'tib qoldi, kuz ham keldi. Boryapman fuqarolar yig'iniga. A nimaga? Hokim nimasiga bordim, portalgacha. Quva rayoni? Shungacha chiqdim, hali ham bo'ladi, bo'ladi deyapti, bo'lmayapti. Buni qachon buzib ketdi? Buni apreldami buzibdi. Undan keyin kelishgan yo'q hech kim. Kelyapti, kelib rasmga olib qo'yib ketishyapti. Boshqa hech qanaqa gap so'zi yo'q. Bo'ladi, pul ajratsa ham bo'ladi deydi, yo'q. Necha marta bor, necha marta kelyapti. Sizni eshitdi, yolg'iz ayol ekansiz. Xo'jayiningiz o'tib ketgan, o'shalardan gapiring, gapiravering. Ha, xo'jayinim o'tib ketgan. Bir o'g'il, bir qizim bor, o'tib ketdi yaqinda. Birinchi o'tin, bir yil, bir yil. 2019'da qizim o'tdi, 18'da. Undan oldin akasi o'tdi, ashna bo'lib, kelib qilib beramiz, yordam beramiz. Obod mahalla deyishib, shuna qilishdi, ha bo'pti, endi obod mahalla bo'lsa qilib berar desam, mana hanizgacha yo'q, kuz keldi. Mana bugun kommentariy internet pользователь отношения сноса недвижимости Farg'ona viloyatining hokimi. Shuncha pul berib, yaxshi nasrja qilib, men sizlarga tayyor pul beryapman. Nima deb pul beryapman? Bu obod qishloq qilinglar deb. O'zi qish kelyapti. Ha, endi yomg'ir yog'ib, cho'mol bo'ladi. Shunga necha joyga bordim, necha martalab aytdim, hokimni nimasigacha bordim. Borsam qilib beramiz dedi. Hokimlar nima deyapti? Hokimda shu muavin aytdi-da, qilib beramiz xolalar dedi. Hokimni o'ziga uchraganingiz yo'q? Yo'q, hokimni o'ziga uchramadim. Mahalla komitetining raisi, mahalla oqsoqollari. Ularga ham aytdim, o'zlari bilishadi. Bo'lsa qilib beramiz opa, qilib beramiz deyishadi, yo'q-da. Quruq va'da. Quruq va'da. Telefon qilib so'radim. Aytmadingizmi, bu tayyor narsa nima buzdilaring, turavermasmi dedingizmi? Men aytdim, nimaga buzdilaring desam, yangi qilib beramiz deyishdi-da. Yangi bo'ladi. Buz deysa, buzishdan oldin san o'zingni kallangni buz. Aka yangilab beramiz deyishdi. Ana bo'ldi, mana bo'ldi, soldatlar kelib
Materyal kelmadi. Ularda ham kun vaqt o'tdi, ketishdi, tugadi suruglari. Soldatlar buzgan bedilardi. Soldatlar buzib yangilab beramiz dedi, mablag' kelmadi. Hammasi kelib rasmga oladi, ketadi, rasmga oladi, ketadi. Bu Quva rayonida Telmin mahalla fuqarolar yig'ini. Bolalik fuqarolar yig'ini. Ha, bolalik fuqarolar. Telmin qishlog'i. Ha, Telmin qishlog'i. Ashunaqa borib so'rasam bo'ladi, bo'ladi. Avgust 15-ga deyishdi. Undan 15 sentyabrda 15-ga deyishdi. Yo, mana sentyabrda. Avgustda oktyabrda 15 ham kelyapti mana. Ha, oktyabrda 3 oy bo'lib qolyapti o'zi. Ag'ini bag'ri. Quruqlarda-da kelmayapti. Biz ham nima qilaylik? Bu sayoqqa beramiz dedi. Bu dedi, bu dedi. Vaqt o'tib ketyapti. Mana qilib o'zimiz ha to'rt jon bo'lganimizdan ikki nevaram bor, kichkina kichkina. Ular ishga yaramaydi. Biri 4 yashar, biri 3 yashar. Paxtaga chiqyapsizmi? Paxtaga chiqishga majbur bo'ldim-da. Tirikchiligim kim qiladi? Ulardan najot yo'q. Pensioner bo'lsam ham harakat qilay deb o'zimga o'zim yashashim kerak, bolalarim uchun yashashim kerak deb o'tiribman-da, nima qilay? Paxtani qanchadan beryapti pulini? 1200. Endi nimaga 1200? 1400 so'm bo'lgan, hozir 1600 so'm, 1700. Birinchi terimda. Birinchi terimlar ham hozir shunaqa bo'lyapti o'zi. Hammasini bilmadim endi. Mana dalaga yurish uchun men oylik beryapman. 40% ga paxtani narxini ko'tartirdim. 40% ga. Sen ham juda ko'p yillik haligi hokimsan. Qachon bunaqa bo'lgan? U 40% pul ko'chada yotgan yo'q, trillion trillion pul. Men o'zim bilaman qayerdan topish qanday azobligini. 2 million bo'ldi. 2 millionga bordi bir tonna paxta. Bunaqasi bo'lgan emas. Ming marta rahmat. Hammasi xalqimiz. Ha, xo'sh, rahmat. A qani, o'zingni o'zingga boq. Shunday. Boq o'zingni. Mayli, endi uni fermerlar o'zini nimasi. Ko'rsating chaqlarda ham. Maklarda surchak qilib beramiz deyishgan. Menga surchak qilmasin, mana shu yerda to'g'rilashib qilib bersin. Bizim surchak qilamiz, maktabda ishlashga qilamiz deyishdi. Yo'q. Mana ko'rayotgan bo'lsalaring, mana opani hozir qishga mana shu qurilishga olib qo'ygan materiallari bor ekan. Mana qishga ko'mirim yo'q dedi, shuni dedi, sotib dedi, bu yil qishni chiqaraman, deyapti. Mana ko'rayotganlar bo'lsa, o'sha mana endi pulni ishlatib olib, yog'och olib, hamma narsani olib, sizlarga ishonib. Mana endi hozir 1 millionga sotaman, qishda qanaqa qilib o'tiraman, suvda qolib ketaman u endi mana shu materiallarni sotaman, deyapti. Men bu davlatga yordam qildim, mana shuncha yog'ochim mayli dedim, beri qilinglar menga, faqat shipper bilan rekap kelib nimasi xolos ularni. Ashinga ham ana bo'ldi, mana bo'ldi, bo'lmayapti, mablag' yo'q, deyapti. Bitta siz shuni nima qilyapsiz? Endi bog'lardan ko'rsak, bog'lar ham bu chekka joylar ekan, bu cho'zuv narsa kerakgan, arqalar ochiq. Hozir har xil itlar, chiyabo'ri deymiz, mana shunaqalar bor, deyapti. Bu opani yuragiga rahmat. O'zi yolg'iz, ashu ikkita go'day bilan mana shu yerda yashayapti ekan. Mana yuqori tashkilotdagi rahbarlarimiz, ko'rayotgan bo'lsalaring, iltimos shu opaga yordam qilinglar. Gapiring, gapiring opa. Aytvoring, nima siz gapiring mana. Shuda endi tom o'sha o'rinxonani yopishib, tomini ikkitajlik qilib, joyiga qo'yib qo'yishsa bo'ldi. Men ulardan ko'p narsa ham so'raganim yo'q. Eski ahvolni qilish beraverding? Ha. O'sha o'rniga qilib bersin, yetadi menga oshiqcha dabdaba qilishmasin. Eshik olib beramiz, robini olib beramiz, tuda-suda deyapti. Ha, ular qilmasin, menga shu eski nimasini qilib bersin o'rniga. Men bulardan ko'p narsa ham so'raganim yo'q. O'zlari qildi, o'zlari ishni oxiriga yetkazishmay ketdi. Turpoq degan ekan mana. O'zim oldim uni ham. Asalarga yordam bo'ldi. Qurilish materialiga kiradigan turpoqlarni ham olib kelib qo'ygan ekan. Kep qolsa qilishadi, kep qolsa qilishadi, yog'ochi yo turpog'i yo hamma yog'ini olib qo'ydim. Faqat shu shipperga imkoniyatim bo'lmayapti. Devorlarda ham o'zim pulga urdim. Buzilib ketganda o'zi pulga urdirib qaytadan yana. Ular buzib ketishdi, ochiq qoldi. Nechta odam o'tadi, ketadi. Ayol kishimiz ekan, pulga bo'lsa ham urgizib qo'ydi. Yuqori tashkilotdagilar ko'rayotgan bo'lsalaring, ko'rasizlar baribir u. Bir opaga yordam qilinglar.
Olmasa tuzyurak joyga yine boşkattan nima qilib chiqamiz. Özüm önce işge yaramasan. Mana mash materiallarni olib qo'ygan ekan. Mana o'sha biz tashlagan tepada shipillarni olishmaga tayyorlashib qo'ygan ekan. Mana o'sha nevaralar, o'sha o'g'ildan qolgan nevaralar mana. Ikkitasi go'dagim bor. Mana mash nevaralar o'g'il qizdan qilgan yodgorlik. Shu opa mana shularni katta qilyapti mana. O'zi pinsada. Paxtaga chiqyapti ekan yana. Maşı obot mahallada yangi qilib beramiz deb shetga qilishdi. Mana tepasini yopishgan yo'q. Bunga material olib kelib berdim iloji bo'ldi. Alves turbo berdim. Armaturalarni olib kelib berdim. Kam kattagini qilinglar, yopib beringlar. Qishga qolmasin deb. Ha yopgan yo'q mana hali ham turibdi. Ashinda bo'ldi. Ha, bu yo'q ochiq, chaqiq endi. Kartoshkalar. Mana yuqori tashkilot deylar, yangi tash, yangi O'zbekiston. Mana haqiqiy temir daftardagi ayol mana shu bo'ladi, o'rtoqlar. Ayollar daftari. Ayol davlat daftari, temir daftar deydimi mana. Eridan ajragan, bolasidan, ikkita bolasidan ajrab o'zi yolg'iz qolgan ayolning ahvoli mana. Shunga shunaqaga qilmasalaring qaqa qarayapsizlar rahbarlar. Mana shu go'daylarni mana go'dak. Shunaqa ki. Mana. Menga qaragin, menga qaragin. Mana. Mana bobo. Mana shu go'daylarda shu ayol shuncha harakat qilyapti. Menga istashgan qilmasin, maslar yopib, yopib joyiga qo'yib bersin bo'ladi. Endi qolgani qachondir bolalarim katta bo'lsa qilar dastiga bersa. Doim hammani o'zini dastiga bersin ekan. Birovga birov qaram bo'lmasin ekan. Mana shunaqa gaplar o'rtoqlar, mana ko'rdilaring. Yana xudo xolasa yana bir kega yana xabar olamiz. Keyingi nimalarni yana kuzatishda davom etaverasizlar.